Opa, yaxshimisiz? Oyligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Rahmat, Allohga shukr. Shevingizda Andijonga o'xshayapsiz. Andijonda Neftpromdan bo'laman. Voy, Neftpromdansiz? Neftpromdan bo'laman. Ismingiz nima, opa? Dilfuza. Dilfuza opa, yoshingiz nechida? Nechinchi yilsiz? Xudo xolasa 9-avgustda 55 kiraman. Gap yo'q. 55 yoshdasiz, Xudo xolasa. Hozir qayerdasiz, opa? Men Tumenskiy oblast Surgutskiy rayonidaman. Surgutda bo'laman. Surgutdasiz. Bizi kanalni kim tavsiya qilgan? Qanchadan beri kuzatasiz? Men sizlarning kanalingizni 1 yildan oshdi o'ynab kelaman, ham tomosha qilaman. 5 mingdan tashlayman, 10 mingdan tashlayman. Imkoniyatimga qarab o'ynab kelaman. Gap yo'q. Bu o'yinimizga nechta bilet olgansiz, opa? Bitta bilet oldim. Bugun ertalab oldim. Bitta bilet olganmiz. Qizim omadini sinab ko'ray deb, qizimi tug'ilgan kuni 26 iyul kuni. Qani shu qizim omadini sinab ko'raychi bir devdi mana, Allohimga mikatlashdi. 1 yildan beri o'ynab kelasiz ekan, yutuq chiqqanmi, opa? Yo'q, yutuq chiqqan yo'q edi. Biror marta chiqmagan. Yo'q, chiqqan yo'q edi. Lekin ishonib o'ynab kelyapsiz. Ishonib o'ynab kelardim, ishonardim, ammo albatta Xudo xolasa bir kun chiqadi deb. Katta maqsadimiz Xudo xolasa xo'jayinim bilan hojiga boramiz deb niyat qilyapmiz. Gap yo'q. Akamiz ismi nima? Shavkatbek. Shavkat aka. Gap yo'q. Nechida opa bilet raqamingiz? 683. 683. Ismingiz nima deydiz, opajon? Dilfuza. Dilfuza opa. Dilfuza opa, bugun Neftpromda eng boy ayoli bo'ldingiz. 40 ming dollar sizga nasib qildi. Tabriklayman, opa. 40 ming dollar. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Obunachilarga bir yaxshi tilaklar bildiring, opa. Hamma o'ynasin, hamma niyatiga yetsin, nimaki niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Hammaga omad tilayman, o'ynasin, yutsin, haqqoniy o'ynagan. Mana bir yildan beri o'ynab kelamiz, bir yildan oshdi. Pul tashaganlar ham rozi bo'lsin. Zam xo'jayinim bilan ikkalamiz ham tashardik. Rozi bo'lib tashardik. Yutganlarni ko'rib rosa xursand bo'lardim. Bir kun bizga ham Xudo xolasa chiqib qoladi deb niyat qilib qo'ydim. Ilohim, yaxshi kunlaringizga buyursin. Zo'r chiqdi, yutuqdi, zo'ri chiqdi, opajon. Yaxshi kunlar, duo qilib yurasizlar endi mana xalqda. Mayli opa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tez kunda o'zimiz aloqaga chiqamiz, ungacha sabr deb turasizlar. Bo'pti, xo'p, rahmat. Mayli opajon. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz aziz obunachilar, sizlar bilan men Abdurasul Akuka Ro'zg'ish kanalining admini bo'laman. Akalar, 3 yildan beri faoliyatimiz olib boryapmiz va 2000 ga yaqin mashinalarni o'z egalariga topshirdik va 500 ga yaqin katta pulli sovg'alarni o'z egalariga topshirdik. Buni eshitgan, ko'rgan, musofirda yurgan akukalarimiz, opa-singillarimiz o'yinda ishtirok etishni xohlashadi. Afsuski, bilmasdan, tushunmasdan biz nomimizdan ochilgan boshqa soxta kanallarga aldanib qolishyapti. Shuning uchun iltimos qilaman, shu videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring va diqqatli bilan eshitinglar, akalar. Qani bo'lmasa boshladik. Shu ko'rib turgan videoyingiz bizi original YouTube kanalimiz. Aka-uka kanali. Hozirroq podpisatsiya degan yerini bosasiz va qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Biz YouTube'ga finalimizni va topshirayotgan sovg'alarimizni videolarini joylab boramiz. Siz har doim kuzatib borishingiz shart bo'ladi. Va har bitta qo'yilayotgan videolarni kommentariyasiga tushing. Mana hoziroq kommentariyasiga tushing. Birinchi kommentariyani o'zim Aka-uka Telegram kanali deb turib, silka qoldirganman. Ustiga bosasiz va obuna bo'lasiz. O'sha bizi original Telegram kanalimiz. Biz startni faqatgina Telegram kanaldan beramiz. Endi Aka-uka deb Telegramdan kirib olib istaydigan bo'lsangiz, o'nlab kanallar chiqib keladi, qaysi bir originalligini bilmay qolasiz. Hozirgi paytda bizi Telegram kanalimizda 110 mingga yaqin уже obunachi bo'ldi. Shuning uchun boshqa kanallarga aldanib qolmaslik uchun hoziroq shu videoda kommentariyasidagi original Telegram kanalga obuna bo'lishingiz shart. Va obuna bo'lganingizdan keyin men qo'yayotgan videolarni, men qo'yayotgan sarlohalarni, yozma ravishda matnlarni har bittasini diqqatli bilan o'qib borasiz va 100% ishonch bo'lgan, ya'ni 100% sizga ishonch bo'lgandan keyin, shu bizi kanalligimizga amin bo'lganingizdan keyingina o'yinda ishtirok eting. Iltimos qilib qolaman. Sizlarga yana bir yo'li
Qarilə, Telegram kanalda orijinalını yana bir yolu topuşdu. O sonra yolu yazıyla bir tane numara ayıdama. Plus 7-995-715-0058. Bu bizi WhatsApp numaramız. Qaytadan aytyapman. Plus 7-995-715-0058. Şu numara sahrayın qilin WhatsApp çıkadı. WhatsApp'tan bir ağız salam deb yozib qo'ying va kuting. Bir yarim soat ichida sizga Akuka kanaliga xush kelibsiz, Telegram kanalimizga obuna bo'ling degan matn keladi. Silka. O'sha yerda bizning Telegram kanalimizda silkasi bor. Xuddi shu yozuvlar va Telegram kanal silkasi. Ustiga bosib obuna bo'lib qo'ying va kuzatib boring akalar. Buni o'zi qiyinchilik joyi yo'q akalar. Bizda bilasizlar, o'yinga start faqatgina Telegramdan beramiz va uzog'i bilan 1 soat, 2 soatda biletlar tugab qoladi. Asabiylashib, kayfiyatni buzish kerak yo'q. Siz bu o'yinga ulgurmadingizmi? Значит, keyingi o'yinga bemalol ulgurasizlar. Iltimos, akalar, hozirroq o'tib Telegram kanaliga obuna bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abdurasul bo'ldi akalar. Videolarni kuzatishda davom etinglar.